Sevgi sadaqat deding. Suyman, vafodor deding. O'zingni qanog'idek suyib boqdingmi? Muhabbat deding. Yaxshi ko'rman deding. O'zingga muhabbat berib boqdingmi? Uning uchun, ular uchun vaqtingni, zehningni, hissiyotingni, hatto borliqingni bag'ishlading. Ruhingning huzuri, charchagan jismingning rohati uchun dunyoning g'amlarini qo'yib, hammani unutib, ko'zlaringni yumib, o'zim uchun deb 5 minut vaqt chiqarib boqdingmi? Kichkina hosilotga erishganingda, jafo mushaqqatlarni yengganingda, o'zingga xush tabassum qilib, yaraysan gulim, texmi go'zal kunlar keladi texi deb o'zingga gulsinib boqdingmi? Azoblanganingda, charchag'iningda, xo'rlik his qilganingda, illiq quchoqlashlarga muhtoj bo'lganingda, o'zingni quchoqlab, onalarcha mehr muhabbat bilan hech qisi yo'q farishtam, bu kunlarni o'tib ketadi deb tasalli berib boqdingmi? Söygenleringdan ayrılganingda, alamdan ezilib, pig'onliq yosh to'kkaningda, yuzlarini olqiningga ilib, sen cho'qim baxtli bo'lgan umqum deb go'zal tilaklar tilab boqdingmi? Suyish go'zaldir. Hammadan kamolat yetgan suyish o'zini suyishdir. O'zini kamchiligi bilan qo'shib suyish, borliq bilan suyish, apuchanlik bilan suyish texmi go'zaldir.